Велосипед boshqarishning juda ham ko'plab foydali tomonlari mavjud. Masalan, yoqilg'iga xarajat qilmaysiz. Yo'llarda, tirbandliklarda qolib ketmaysiz. Har doim jismonan baquvvat va sog'lom bo'lib yurasiz. Boshqa transport vositalarining haydovchilari singari velosiped haydovchilari uchun ham yo'l harakati qoidalarida belgilangan talablar mavjud. Ommaviy axborot vositalarini kuzatadigan bo'lsak, velosiped haydovchilari tomonidan qoidalarga rioya qilinmasligi oqibatida juda ham ko'plab yo'l transport hodisalari sodir bo'lganligiga ko'zimiz tushadi. Yo'l harakati qoidalariga ko'ra velosiped haydovchilari uchun qanday talablar mavjud? Dasturimiz davomida ushbu talablar haqida so'z yuritamiz. Velosiped odam kuchi bilan harakatlantiriladigan 2 yoki undan ortiq g'ildirakli transport vositasi. Qoidalarga ko'ra, yo'lda velosiped boshqarish 14 yoshdan kichik bo'lmagan shaxslarga ruxsat etiladi. Velosipedlar yo'lning chetki o'ng bo'lagida imkoni boricha o'ng tomonidan bir qator bo'lib harakatlanishiga yo'l qo'yiladi. Agar piyodalarga xalaqit bermasa, yo'l yoqasidan harakatlanishga ham ruxsat etiladi. Velosiped tovushli ishora moslamasi bilan jihozlangan va tormoz tizimi soz bo'lishi zarur. Qorong'u vaqtda va yetarlicha ko'rinmaslik sharoitida harakatlanish uchun velosipedning old tomoniga oq rangli nur qaytargich va chiroq, orqa tomoniga qizil rangli nur qaytargich va chiroq, yon tomonlariga esa zarg'aldoq yoki qizil rangli nur qaytargich o'rnatilishi kerak. Velosiped haydovchilariga quyidagilar taqiqlanadi. Rulni ushlamasdan yoki bir qo'lda ushlab harakatlanish. Manevrdan oldin ishoralar berish bundan mustasno. Yo'lovchi tashish, ishonchli oyoq qo'ygich bilan jihozlangan qo'shimcha o'rindiqda 7 yoshgacha bo'lgan yo'lovchini tashish bundan mustasno. Gabaritdan bo'yiga va eniga 0.5 metrdan ortiq chiqib turgan yoki boshqarishga xalaqit beradigan yuklarni tashish. Velosiped yo'lkasi bo'lgan holda yo'lning qatnov qismida harakatlanish, bo'lagi bittadan ko'p bo'lgan yo'llarda chapga burilish yoki qayrilib olish. Velosiped haydovchilari piyodalar o'tish joylaridan velosipeddan tushgan holda yo'lni kesib o'tishlari mumkin. Mazkur qoidalarga ba'zi velosiped haydovchilarining rioya qilmasligi oqibatida turli yo'l transport hodisalari sodir bo'lib, ushbu hodisalarda ayrim haydovchilar vafot etgan bo'lsa, ayrimlari tan jarohati olishgan. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi 5-qismiga ko'ra, haydovchilarning alkogolli ichimlik, giyohvand modda ta'sirida yoki o'zgacha tarzda mast holda velosiped boshqarib yo'l harakati qoidalarini buzishi bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Qoidalar faqatgina xavfsizlik uchun xizmat qilishini unutmaylik. Salomat bo'ling, yo'lingiz bexatar bo'lsin.